Assalomu alaykum, xayrli kun hammaga. Mana shu ko'rib turgan avtomobilni полностью premium klass tarifida yuvib, zakazga tayyorlab berdim, то есть kechasi bilan. Bunga nima xizmat kerak bo'lsa, hammasini qilganmiz. Disklarni ichi bilan yuvib berganmiz. Mashinani ходовойni taklarigacha, ostilarigacha hamma joyini yuvib, конкретный qilib воск 9H sepganmiz. И yana oynani relslarini tozalab berganmiz. Hamma narsasini просто tayyor qilib qo'yganman. Hozir nasib qilsa, выдача ga egasi keladi. O'shaning uchun ishlarga сухой tumanlarni dimlab qo'yganmiz mana. Tayyor bo'lib turibdi. Nasib qilsa, hozir egasi keladi, olib ketadi. Mashina просто огонь.